Keyingi misiyaga o'tamiz. Bu takrorlanuvchi dasturlar bo'limi. Hammaga salom, men Botir. Bugun Python dasturlash tilida 9-chi dasturimizni yozib ko'ramiz. Bu tarmoqlanuvchi dasturlashdan keyingi qadam, ya'ni takrorlanuvchi bo'lim. Takrorlanish qiziq bo'limlardan biri hisoblanadi. Takrorlanishni aylanma desak ham bo'ladi. Dasturchilar ko'proq buni sikl yoki loop deb nomlashadi. Sikl ruschada, loop esa inglizchada. Loop orqali dasturimizga birgina komanda berish orqali ko'plab amallarni avtomatik bajarish mumkin. Misol uchun e'tibor bering, bu joyda kunlardan birini tanlash jarayoni. Bu yerda 1 dan 31 gacha bo'lgan kunlar ko'rsatilgan. Buni 1 ni alohida, 2 ni alohida, 3 ni alohida va hokazo 31 gacha birma-bir kiritib chiqqan deb o'ylaysizmi? Yo'q. Bu boshqacharoq. Misol uchun bunda loopdan foydalangan bo'lishi mumkin. Keling, buni dasturda ko'ramiz. Sublime Text dasturini ishga tushiramiz va yangi fayl ochib olamiz. Bu bizni 9-chi dasturimiz. Pythonda range nomli funksiya bor. Bu funksiyaning asosiy vazifasi ma'lum bir intervaldagi to'plamni ketma-ketlikni beradi. Misol uchun 1 dan 31 gacha deyilsa, 1, 2, 3, 4 va hokazo 31 gacha bo'lgan sonlarni ketma-ketlikda beradi. Bu yerda 31 kirishi uchun buni 32 qilish kerak bo'ladi. Shunda 31 soni ham kiradi. Endi buni har bir qiymatiga qanday qilib murojaat qilish mumkin? Ya'ni 1 ni alohida, 2 ni, 3 ni va hokazo ushbu to'plamdagi ketma-ketlikdagi qiymatni qanday qilib olish mumkin? Buning uchun for operatoridan foydalanish mumkin. Bu aynan aylanmani takrorlanishni amalga oshirib beradi. For deyiladi va undan keyin bo'sh joy qo'yib o'zgaruvchi kiritiladi. Misol uchun son. Ushbu son ma'lum bir to'plamdagi ketma-ketlikdagi qiymatlarni birma-bir oladi. Buning uchun in kalit so'zi qo'yiladi. Undan keyin ushbu range funksiyasini qayta yozamiz. Range misol 1 dan 32 gacha bo'lgan ketma-ketlik va 2 nuqta qo'yiladi bajarilsa degan ma'noda. Range bu ketma-ketlikni beradi. Son in esa bizga ushbu ketma-ketlikdagi har bir qiymatni birma-bir beradi. 1 ni, 2 ni, 3 ni, 4 ni barchasini alohida-alohida qilib beradi. Bundan keyin print deb yozib ushbu qiymatlarni chiqarib ko'ramiz. Sonni chiqarib ko'ramiz. E'tibor bering, printdan oldin bo'sh joy qo'yildi. Bu aynan for uchun berildi. Forni ichiga kiradigan operatorlar aynan undan bitta tab ichkarida bo'lishi kerak. Agar for bilan tengmi tenglikda biror bir amal bajarilsa, demak bu forga tegishli bo'lmaydi. Forni ichidagi barcha amallar, demak necha marta takrorlanishini berib qo'ydik. CMD ni ishga tushiramiz va dasturni ishga tushiramiz. Python deymiz, D diskni ichida Python darsini 9 dars deymiz. E'tibor bering, barcha ketma-ketlikni bizga chiqarib berdi. 1 dan 31 gacha bo'lgan sonlar ketma-ketligi. Ushbu jarayonni ikki qator kod orqali amalga oshirdik. Buni barchasini alohida-alohida qilib kiritmadik. Misol 1, ya'ni print 1, print 2, 3, 4 qilib alohida-alohida kiritmadik-da, balki loop orqali, takrorlanish orqali bu jarayonni qisqacha yo'lda chiqardik bu holatga. Keling, for ishlashini tahlil qilamiz. Birinchi for deyiladi. Fordan keyin vaziyatga qarab o'zgaruvchilar yoki biror bir o'zgaruvchi olinadi. Undan keyin in kalit so'zi yozilib, keyin biror bir ko'p qiymatga ega bo'lgan ketma-ketliklar yoki biror bir to'plam beriladi. Ushbu to'plamdagi har bir jarayon, har bir qiymat ma'lum darajada ushbu o'zgaruvchilarga beriladi yoki ma'lum bir o'zgaruvchiga beriladi. Misol uchun son in range holatini ko'ramiz. Bunda aynan 1 dan 31 gacha bo'lgan sonlarni ketma-ketlikda ushbu o'zgaruvchiga bergan. Birinchi 1 ni oladi. Demak, jarayon tugagandan so'ng forga qaytib chiqadi va u ikkinchi marta endi 2 ni oladi va undan keyin 3 ni va hokazo, xuddi shu jarayon 31 marotaba takrorlanadi. Demak, bu takrorlanish, aylanish, ya'ni aylanma hosil bo'lmoqda.
Forni ichida biz yana ko'plab boshqa amallarni bajarib borishimiz ham mumkin. Keling endi 9-dasturimizni yozamiz. Karra jadvalini tuzish. Karra jadvalini ko'pchiligimiz ko'rganmiz. Ushbu karra jadvalini biz sodda ko'rinishini amalga oshirib ko'ramiz. Ya'ni 9 karrani amalga oshiramiz. Umuman olganda 9 karra 1 teng 9, 9 karra 2 demak 18 va hokazo 9 karra 10 gacha bo'lgan jarayonni avtomatik tarzda for orqali amalga oshiramiz. Demak, karra degan o'zgaruvchida 9, undan keyin forni yozamiz. Demak, son bu ketma-ketlikdagi o'zgaruvchilar, ya'ni ketma-ket qiymatlar, undan keyin range 1 va 10 kirishi uchun bu yerga 11 deb yozamiz. Endi natijani chiqaramiz. Qanaqa natijani chiqaramiz? Demak, natija degan o'zgaruvchi olamiz. Birinchi natija o'zgaruvchisi, demak, karra, ya'ni 9 ko'paytirilgan ketma-ketliklar, ya'ni sonlar. Va endi bu yerga yozamiz. Demak, chiroyli ko'rinishga keltirib olamiz. Mana bunday shaklda va format deb yozamiz. Formatni ichiga endi qiymatlarni beramiz. Birinchi, demak, 9 ni yozamiz, ya'ni karra o'zgaruvchisini yozamiz. Karra o'zgaruvchisidan keyin ketma-ketlik 1 2 3 va hokazo 10. Demak, bu yerga son o'zgaruvchisini yozamiz. Keyin esa chiqqan natijani ko'rsatamiz. Demak, natija o'zgaruvchisini yozamiz. Dasturni saqlab, endi ishlatib ko'ramiz. Demak, mana bu yerda yana ko'rib turganimizdek chiroyli bir natijani oldik. 9 karrani oldik. Demak, 9 karrani 10 gacha bo'lgan ko'paytmalarni hisoblab ko'rsatdi. Yozgan kodimiz qisqa va sodda ko'rinishda bo'ldi, e'tibor bersangiz. Demak, bizga for operatori anchagina ishlarimizni yengil bajarishga, oson bajarishga yordam beradi. Asosiysi buni mohiyatini tushunib olish. Bu loopdan boshlang'ich tushunchalar yaxshi o'rganish uchun siz ham bu dasturlarni o'zingizda yozib ko'ring. Endi sizga topshiriq. 1 n gacha bo'lgan juft sonlar yig'indisini hisoblovchi dastur tuzing. Misol 2 + 4 + 6 va hokazo n gacha. N bu yerda musbat butun son hisoblanadi. Ushbu dasturni tuzishga harakat qilib ko'ring. Natijasini kommentariyada berib borishingiz ham mumkin. Biz esa yurishda davom etamiz.